Assalomu alaykum, hurmatli tikin mashinasi kuzatuvchilari. Bugun mana 4-noyabr. Skidkadagi tovarlarimizni yangi partiyasini tushirib oldik. Mana bularimiz oddiy mexanik to'g'richoq 100% original Q5. Mana bular erming cheskalik bo'ladi. Mana bularimizni X3, bu ham 100% original averlosi 100. Mana bunisi X5. Bunda ekrani o'zida bo'ladi. Mashinkani, xo'p, bularning farqini ekranimizda ham ko'rsatib ketamiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, 100% original tikuv mashinalarimizda etib o'rnatib berishi bilan Q5 3.500.000 ga chiqadi. Ermingga 3.850.000. X3 averlolarimiz 4.600.000 so'mga chiqadi da. Xo'p, X5S'larimiz esa 4.950.000 so'mga chiqadi. Ustanovka dastavkalari ham ichida bo'ladi. Mana bilsalaringiz, originallar. Mana bu narsasi alohida bo'ladi mana. Komplektlari. Bundan tashqari mana yana Sunstrong degan yangi averlo mashinkamizni to'rtcho'klarni ham olib kelganmiz. Bulardan ham katta partiyada bor. Aksiyamiz 15-noyabrgacha amal qiladi. Keyin yana asosiy sharti Instagram va YouTube platformasidagi saytlarimizga ham a'zo bo'lishlaringiz kerak. Yaqinlaringizga tarqatib qo'ying. Xudo xohlasa mahsulotlar soni cheklangan, ulgurib qolishlaringizni tavsiya qilamiz.